Üçburçak tengsizligiga doir keyingi masalalarni ko'rib chiqamiz. 4-chi masala. Üçburçak tomonlari 0.8, 1.9 va m ga teng. Agar m butun son bo ekani ma'lum bo'lsa, uni toping. Demak, m butun son ekaniga berilgan. Üçburçak tomonlari mana bu sonlarga teng ekan. Demek bu sonlar üçburçak tensizliğini kanatlandırış gerek. Şundan faydalanıp biz üçte tensizliğini yazışımız mümkün. Birinci tensizlik 0.8 kalgen iki de tamamen yığındasından küçük. Bir butondan 9 koşu m. Yine de bir butondan 9'unu alaman kalgen iki de tamamen yığındasından küçük. Va nihoyat m qolgan 2 ta tomon yig'indisidan kichik. Quyidagi tensizliklarni hosil qildik. Bulardan biz m ni topamiz. Va birinchisidan 1.9 ni chap tomonga o'tkazadigan bo'lsak, minus 1.1 kichik m. Bunisidan kichik m bunisidan iki butun ondan yetti. Birden m'ni topamiz. Hop, agar m bir butun ondan birden katta bo'lsa, u holda minus bir butun ondan birden ham katta bo'ladi. Shu sababli biz bunu tashlab olsak bo'laveradi birinchisini. Demak, mana bu ikkitasini ko'ramiz. Demek m, mana bu ikkita son orasida ekan. Demek 1.1'dan katta m, kichik 2.7. M uchun biz oralarını topdik. Yani yana masalanın şartını qaytadan o'qiymiz. Nimani topish kerak? Agar m butun son ekani ma'lum bo'lsa, uni toping. Ha, m butun son ekan. Bu aralarda qanday butun son bor? Bu aralarda faqat bitta butun son bor. U ham bo'lsa m barobar 2. Shunday qilib, masalaning javobi m teng 2. Keyingi masalaga o'tamiz. Uzunligi 45 cm bo'lgan simdan ikki tomoni 25 cm va 10 cm bo'lgan uchburchak yasash mumkinmi? Va masalani yechamiz. Uzunligi 45 cm bo'lgan simdan ikkita tomoni, demak 25 va 10 bo'lishi mumkinmi? Demak, aytaylik A 25 bo'lsin, B 10 ga teng bo'lsin. U holda 3-chi tomoni C 45 minus 25 minus 10 bo'ladi. Chunki simning uzunligi 45 ga teng. Bu degani perimetri, uchburchakning perimetri 45 ga teng degani. Ya'ni 25 qo'shuv 10 qo'shuv 3-chi tomon C 45 ga teng degani. Agar C'ni topadigan bo'lsak, buni o'ng tomonga o'tkazishimiz kerak. Xo'p, 45 dan 25 ni ayirsak 20 kelib chiqadi. 20 dan 10 ni ayirsak 10 hosil bo'ladi. Demak, agar uchburchak qurish mumkin bo'lsa, unda 3-chi tomon 10 ga teng bo'lishi kerak ekan. Shunday uchburchak bormi yoki yo'qmi? Tekshirib ko'ramiz. Qanday tekshiramiz? Uchburchak tensizligi yordamida. Uchburchak tensizligiga ko'ra ixtiyori bitta tomon qolgan ikkita tomon yig'indisidan kichik bo'lishi kerak edi. Demak, masalan 25 ni olsam kichik bo'lishi kerak qolgan ikkita tomon yig'indisidan. 10 10. Bu 20 ga teng. 25 20 dan kichik emas. Bu bajarilmaydi. Noto'g'ri tengsizlik. Demak, bu kesmalardan uchburchak qurish mumkin emas. Demak, javob yasash mumkin, uchburchak yasash mumkinmi? Yo'q, uchburchak yasash mumkin emas. Navbatdagi masala. Mesela
uzunligi 24 santimetr bo'lgan simdan bir tomoni 6 santimetrga teng bo'lgan teng yonli uchburchak yasash mumkinmi? Yana uchburchak yasash mumkinmi degan savolga javob beramiz. Endi uzunligi 24 santimetrga teng bo'lgan simdan. Bu degani uchburchakning perimetri 24 ga teng. Uchburchak yasayapmiz simdan, uni bukib, demak, uchburchakning perimetri 24 ga teng bo'lishi kerak. Tomoni 6, bir tomoni 6 ga teng ekan. Yaxshi. Keyingisi teng yonli uchburchak. Demak, teng yonli uchburchak yasash mumkinmi? Ma teng yonli uchburchak ko'rdik. Teng yonli uchburchak degani ikkita tomoni teng. Mana yon tomonlari teng bo'lsin. Bir tomoni 6 ga teng. Qaysi tomoni 6 ga teng? Hozircha biz bilmaymiz. A kelinglar bir ta tomonni 6 bilan belgilaylik. Masalan, mana bu tomoni 6 bo'lsin. U holda bu tomoni ham 6 bo'ladi teng yonli bo'lgani uchun. Mana bu tomoni a ga teng bo'lsin. Simning uzunligi 24 ga teng. Uchburchakning perimetri 24 ga teng. Demak, ularni qo'shsak 24 chiqishi kerak. Demak, a qo'shuv 6 qo'shuv 6 teng 24. 6 ga 6 ni qo'shsak 12, bu yoqqa o'tkazsak a teng 12 ni hosil qilamiz. A teng 12 ga teng ekan. Xo'p, shunda uchburchak bormi yo'qmi yoki yo'qmi? Bunda uchburchak yo'q, chunki mana bu tomon qolgan ikkita tomon yig'indisidan kichik bo'lishi kerak. Ya'ni 12 kichik bo'lishi kerak qolgan ikkita tomon yig'indisidan. 6 qo'shib 6 dan. Bu 12 ga teng. 12 kichik 12. Bu noto'g'ri tengsizlik. Bunday bo'lishi mumkin emas. 12 12 ga teng. Bu tengsizlik bajarilmayapti. Demak, uchburchak tengsizligi bajarilmayapti. Demak, mana bu ko'rinishda teng yonli uchburchak qurish mumkin emas. Mana bu ko'rinishda teng yonli uchburchak yasash mumkin emas. Ha, unda o'zgartiraylik tomonlarini. Endi 6 ga teng tomon teng bo'lgan tomon mana bu bo'lsin. Ya'ni asos 6 ga teng bo'lsin. Chunki bu yerda masalan shartida bir tomoni 6 santimetr deyilgan. Mana bu tomon 6 ga teng bo'lsin. Mana bu tomonlar b bo'lsin. B b. Yana uzunligi 24 ga teng ekanligidan foydalanamiz. Uchburchakning perimetri 24 ga teng. Demak, b qo'shuv 6 24. 6 ni bu yoqqa o'tkazamiz. B qo'shuv 2b 18. 2 ga bo'lsak, b teng 9. Mana bu yerda 9 9. Endi biz 6 9 9 tomonli uchburchakka keldik. Shunda uchburchak bormi yoki yo'qmi? Buning uchun tekshiramiz. 6 qolgan ikkita tomon yig'indisidan kichikmi? Ha, kichik. 9 qolgan ikkita tomon yig'indisidan kichikmi? 6 qo'shuv 9. To'g'ri. Bajariladi. Demak, uchburchak yasash mumkin. Javob ha, uchburchak yasash mumkin. Teng yonli uchburchak. Bunda uchburchakning tomonlari 6 9 9 bo'ladi. Demak, yon tomonlari teng va 9 ga teng bo'ladi.